Bitta qiz mani videoyimni qo'ygan ekanlar, millionlab просмотр bo'lib ketibdi. Bugun ularni xursand qilmoqchiman. Ular uchun o'zlariga o'xshagan chiroyli gul oldim. Boramiz, tabriklaymiz deydi. High heels on. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Киска bo'ldingizmi? Tabriklayman sizni, киска bilan. Bolalar, Nigoraga o'zlari bilan bir xil gul oldik. A few moments later. Bolalar, nima shartdan o'ynaylik? Yozinglar hech qanday shartni. WeChatdagilar yutsangiz, Nigorani yuziga olib ketinglar. Yo'q, unaqasi bo'lmaydi. Oyim ikkalasi. Mana qochdi mana. Hayotda ham shunaqa qochuvdilar, uylariga keldim sevgili qolgan. Kelin salomdan o'ynaymiz. Kelin salom qilasiz. Aldab urdim. Hozir Nigora opaga strimdan shart berishadi. Men ularni yutib qo'yganligimga yo mushugingizni olib ketaman, yo bitta kelin salom bo'ladi. Kelin salom qilib beraman. Bolalar mana hozir yutib qo'yganligim uchun shartni bajaryaptilar. Qani, kelin salom bo'lsinchi bir. Ketdi. O, joningiz sog' bo'lsin deyman. Kelin salom. Yomon uyalib ketyapman. Umringizdan baraka toping, umringizdan. Sizga bitta salom. Endi menga yana ikkita salom, tez. Umringiz sog' bo'lsin. Yana от души.